Azizlarim, sizlarga qadim bir rivoyatni so'zlab bermoqchiman. Kunlardan bir kuni badavlat bir kishi yangi uy sotib olibdi. Uning uyi kattagina, shinam va faizli edi. Va uning hovlisida daraxtlari mo'l ko'l bog' bor edi. Uning yonidagi xaroba kulbada esa hasadgo'y kimsa istiqomat qilar ekan. U har qanday yo'l bilan qo'shnisiga firib berishga urinar ekan. Ba'zan o'z uyidan chiqqan chiqindini qo'shnisining devori tagiga tashlashni xayol qilar ekan. Avvaliga qo'shni xuddi e'tibor bermagandek qo'ylariga qarabdi va qanday qilib qo'shnisiga ziyon yetkazishni o'ylabdi. Ba'zan ariq yonida o'tirib, qanday qilib bo'lmasin, chiqindini qo'shnisining devori tagiga tashlashni o'ylar ekan. O'zi esa qo'shnisining uydan olgan olmani yeb, pochog'ini esa ariqqa tashlar ekan. Befarosat chol chiqindi to'la chilakini olibdi-da sekin kelib qo'shnisining darvozasi ostiga qo'yibdi. O'zi esa ko'zdan g'oyib bo'libdi. Yangi qo'shni esa yaxshi kayfiyatda uyqudan uyg'onib, ayvonga chiqibdi. So'ngra qandaydir sharpani ko'rib qolibdi. Nima bo'ldi ekan deb darvoza tomon yo'l olibdi. Darvozani ochib qarasa, chiqindi to'la paqir turgan ekan. U paqirni olib, ichidagi chiqindini to'kdi. So'ng chelakni yarqirab ketguncha tozalab, sersuv qizil olmalar bilan to'ldiribdi. Keyin qo'shnisining hovlisiga yo'l olibdi. Eshik taqillashini eshitgan qo'shnisi ich-ichidan xursand bo'libdi. Hozir qo'shnim bilan katta janjal bo'ladi. Men ham undan qolishmayman. Uning kayfiyatini buzish uchun fursat keldi deb o'ylabdi. Eshikni ochib qarasa, "Yaxshimisiz, qo'shni? Kimda qanday boylik bo'lsa, o'shani boshqalar bilan baham ko'rar ekan. Mana men ham sizga boyligimdan ilinay dedim," debdi. "Mana azizlarim, xulosa qilish o'zingizdan. Qissadan hissa shuki, kimga nima qilsangiz ham yomonlik haqida sira ham o'ylamang. O'sha inson siz kutmagan joydan yaxshilik keltirishi mumkin."